Hammamizga man va opam bilan Robloxda Flik degan o'yinni o'ynaymiz. Sel oqimi paydo bo'ldi. Imon Beko nima qilyapti? Aptini buzamizda. Aptini. Ana opam, xabar. Ana. Voy, O'ldi. Assalomu obunachilarim. Qandaysiz, birolar? Bekon. Крыса bo'lma. Любой javob mening kellaring qaysi biri aqlingga? Любой javob. Yo'raman. Bekoningga ham javobmi? O'zingga ham javobmi? Oh, dacha ochilyapti. Oh, 9 ta yes. O'ldirganga javobman ey. Obunachilarim, Durja Tashili mani ismim birinchida turgan Yem 3 Harald Marxo'ja 30. Tashili sizlar uchun man qo'yganman. Bo'lmasa PUBG boqsarman. O'zbekistonda flik bo'yicha birinchi o'rinda turadigan manman. Baray. Shunaqa. Kibr olib ketmaylik. Raqsga kirgan. Tohid tog'am. Mojito. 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 Mojito bilan o'ynaymiz. O'zini familiyasini qo'yveradi bu cho'chqa. Mojito alaysan. Mojito. U sizni ko'rmayapman, opa. Mana. Man umuman sizni ko'rmayapman. Kimnidir o'ldirdim tep vamay deganni. Лето крыса. Ye. Operatsiya qilish kerak deyishgan ekan. Nima kerak bor? Любой javob. Operatsiyani deb ruxsat bermadi. Hasan, bugun nima bo'ldi? Ayol. Meni hamma tizza opa o'ldiruvchi. Ho, M. Mojito. O, M. Ey. Pora bilan qo'lga tushdilar. Полностью tepada qilyapman. Voy, No my problem. That is no my problem. It's your problem. Sog'lom joyga narsa berib O'ldirib qo'yapti o'zi. Keo, qayzim. Sog'lom deb yozib, qo'l qo'yib beribdi. Keyin yana ortidan kirib, tappa urishdi. O'zingga beraman. Sanga yomon o'zingdan ketasan. O, fonovan kimsan o'zi? Hazillashmayman. Buni подписка, like, comment. Lekin itam yozyapti. Ey, shunaqa masxara bo'ldi. Unaqa kerak. O'zbekiston olg'a. O'zbekiston uchun man yutib beraman. Любой O'zbekiston uchun xo'rlab beraman. Leo, Leo. Leo. O, battar bo'l. Aylik o'ldirdim man. Tepadan. Qiz bolaman, Bekon. Bilmadim, aylik. Sizni hozir Pongvan o'ldirdim, Pongvan. 30 to'xtash o'yinman. Ha, voy, endi O'zbekiston bo'yicha birinchi o'rinda turgan. Nima qilamiz? Boshidan man uchinchi o'rin ekanman. Ko'rdinglarmi? 31 ta kill naq. Qaysi biri? O'rtami? O'rta emas. 10 10 10. Ketdi. Bunachilar. O'zbekiston uchun olg'a. Bitta. Yo'limdan chiqqani assalomu alaykum deb ketadi. Bilmayman ota. It's no my problem. Problem. O miyadan berdi. Shu miyadan. Aptisidan o'tmoqchi edim. Battar bo'ldi. Giliq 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 giliq. Buyoqqa buyoqqa. Assalomu alaykum. U obunachilar juda oshib ketadiganlar ko'payapti-yu. Endi bir xo'rlamasak bo'lmasda. Uy, ani oltiga chiqdi. Yo'raman endi shuni. Obunachilarim. Kim fonografmi? Kim u? Shlyapa kiyib olgan. Pongvan. Pongvon. Yomon Nima? Pongvan. Mandan bittasi hayvon qochib yuribdi-ya mandan. Yashaymisan. Otmoqchiman, qochib yuribdi mandan. Man beshtama. Yo'q, что-то Ketvani. yo'qlaman. Yetti teng. Mana oldimdan odam chiqyapti. 807 temizmi hali? 907 temiz opa. Aning yetib oldim. Pongvamida, ongvamida. Bot ekan u. Просто man jahlim chiqmadi. Opa, man 5 edim, u 10 edi, endi man 11 man. Man 9. 12 man. Uchun normal bo'ladi, men uchun normal. 9 haliyam. Qanaqa 12, 11 sani? 11 man, hozir 12 qilaman, ishonmaysizmi? Mana sizni o'ldirib 12 qildim. Vo, orqamdamiding? Vo, man seni ko'ryapman, oldimdagini urmoqchiman. Uy, ana 13. Hozir yo'raman shuni. Aptisini. Obunachilarim, kim man bilan voy yomon qotyapti-da video yo'raman. Haliyam 13 14. Uy, 14 ta yig'ildim. Uncha yoshga turadi. Oh, ana yonimga kelib qolibdi. Assalomu alaykum, birodar. Otmasın. Uy, dol yomon kuchayib ketibman qoravoy. Yomon o'tyapti. Ha, sochi qorami? Sekundga kelyapti. Yomon isqirdi ekan. Yomon tez. Orqamdan uryapti qiz. 19? Qayerda u? Anda hali 11. Voy. Просто Bu yana otdi mana orqamdan kelib 5 kere. 5 5. Endi men otdim orqa. Kim otding? Endi otmoqchi edim. Nima? Otdim Hatya sani. ikkinchi o'rinni oling. Anunga yetishim uchun 8 ta odam o'ldirishim kerak. Assalomu alaykum, bratim. Ye, san uni o'ldirdim. Ye. Lekin unda 26 aniq qilsa, 27 aniq qilsa. Ha, Aniq orqadan qilsa. urdim. Zato men uni o'ldirdim, qoravoy. Zato men sizni o'ldirdim. Zato yana men sizni Menga o'ldirdim. qoravoy yoqmayapti borgan sari. Ho'kiz Asab o'ldirdim. ketyapti. Qoravoy o'ldi. Man bekon cho'chib qoldi sochi O, jigar. Fine. Jim o'tir, o'tir. Sayohat kerak. Bo'lmasa Sen kundan kunga o'zgaryapsan. hech qanaqa o'zgarganim yo'q, qiziryapman. O'zim uchun yashashni boshlayapman. Ha, battar bo'l. Battar bo'l. Boraman. Qora tappi. Tez ajrashaman. Voy, 3 ta odam o'ldiring. Qoching opa. Voy, Oshib qora. ketaveradi san. O'lavergancha. Afsus. Voy, san 29 a bolalar. U amerikanskiy bola bo'lsa kerak, men lekin o'zbekistonskiy. Men o'rtani tanladim. Yo'q, men O'rtani tanlash kerak. Bo'ldi, endi suramiz endi o'sha qorani ham, oqni ham, Toxitovamni ham yutamiz. Moxitoni ham yutamiz. Piu! Assalomu alaykum, братан. Piu! Sakrab turgan jonim qilaman. Shundan so'ng bir nima Kris. qo'rqitishni This is beer. Xotinini gapirib, Ochilib biz hozir o'g'il o'ynamiz. Obunachilarimiz sizlar uchun harakat. ichimdan nimadir O'zbekiston yutqizmasligi uchun. Kunlardan bir kun biz dam olishga chiqdik. It is haram, bro. It is haram. Mana shuni yutib beraman, ishoninglar. Alloh. It is haram turibdi-yu. Tepada. Sancha o'zimga tursin. Oh, man yomon og'izdan ketyapti. 5 ta o'ldirgan. Tongvan 1902-yilda tug'ilibdi, endi nima deysizlar? This is beer. Voy, ani qoravoy bitta dona kill qildimchi. Ukasi o'ynab beryaptim deyman. It is haram, bro. Tohitovam. Nimaga unaqa o'zgarib Siz yo'limdan chiqqan amin, Allohu akbar, janozasi o'qiladi. Yo'ldan urgan ekan. Kimni janozasi o'qilgisi? O'zingni o'tqaz, pul ol, Yo'q, shart bismillah deymiz. Sayohatga Sekin poylaymiz deb poylaymiz, keturamiz, ochuv butlar ochuv. ma'qul narsalar. This is beer. Xo'sh, keyinchi, keyin bormadingizmi psixologga? Opa, man avtomatik effektlarim вообще ko'p. Nima foydasi bor? Voy, orqangizda ketayotgandim. Soch jigarini o'ldirib qo'ydim man, tepvamay. Лето Kris. Assalomu Ustozdan o'rganib, alaykum, Gramstad. Anu yana kuchini yoqdimi deyman. Voy, 19 tashladim qoravoy. Ayrim chalasavodlar Oqvoy, oqvoy. Ani pishtivoy. Keyin Pushti aralash oqvoy. Yo'q, pishtivoy yoqmadi menga. Kaloymi? Ko'zi chiqib turgan voy. O'z qo'lim bilan Ziz qilingan voy. Uxlab O'ziga vaqt bor. Balki yarashib ketarsiz. Jinni bor. Oo, man yaponamchi yomon. Zizi yoqmadi, o'ldirdi. Xudoga shukur, ani chiqib ketdi. Xudo свет o'chgan shu joyiga. Qoravoy yomon. o'rniga ikkinchi.